Assalomu alaykum, hurmatli 8-sinf o'quvchilari. Bugungi BSB2 chizmamizni qanday bajarilishi kerakligini hozir amaliyotda birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'p, chap tarafga e'tibor bersangiz, mana sizga berilgan amaliy vazifani, ya'ni qo'lda xomaki chizib chiqqanman. O'lchamlari shu. Sizda necha o'lcham berilgan bo'lsa, xuddi shunaqa o'lcham. O'shani mana bu yoqqa mana bu yoniga qanaqa chizishni hozir ko'rib chiqamiz. Xo'p, qaranglar. Sizlar bilan formatlar mavzusini o'tganmiz, to'g'rimi? O'sha formatlar mavzusi sizlarga o'tilgan. Mana bu ko'pchiligimiz list ishlatamiz, to'g'rimi? A4 format olmaymiz. Ya'ni listimiz siz olib ishlatadigan chercheniya deymiz-ku ruschasiga. O'sha qog'ozlar hammasi A4 hisoblanadi va uni standart o'lchamlari bor. Uni aytmasam ham, misol uchun bo'yiga va eniga necha o'lcham ekanligini bilasiz. Demoqchi bo'lganim, qarang. O'sha formatni teng yarmidan xohlasangiz lineyka yordamida o'lchab, teng yarmini bo'lib oling. Ya'ni bo'yiga necha bo'ladi, bo'yiga necha va eniga necha bo'ladigan qilib teng yarmidan, ya'ni plus shaklda teng qismiga bo'lib olsangiz, chizmangizni qog'ozni markaziga joylashtirishingiz nisbatan osonroq bo'ladi. Tushunarligi? Yoki mana bu o'ng taraf, chap tarafda yoki o'ng tarafda bo'lib, har tomonda chiqib qolmaydi chizma. Ya'ni chizmani markazida joylashadi. Demak, meniki hozir xohlasam markazdan joylashmaydi. Shu sababi chizmani mana bu eskiz variantini chap tarafga bajarib qo'yganim uchun. Shuning uchun mana bu uni yonidan bajarishga harakat qilaman. Deylik, mana misol uchun mana bu qismidan markaziy chiziq chizib oldik. Va mana buni deylik, mana teng yarmidan bo'lib olamiz. Mana bunday holatda bo'lsin. Bunday holatda bo'ladi keyin. Shu holatda qo'yib chizib olamiz. Mana pil shaklda bo'ldi. Bo'ldi, shu usulda mana bu formatni teng yarmidan bo'lib, bo'yiga, eniga shunday qilib xira qilib ko'zingiz o'tar darajada chizib olsangiz bo'ladi. Deylik, qarang. Chizmamizni eni 76. To'g'rimi? 76 bo'ladigan bo'lsa, uni teng yarmi qancha bo'ladi? Hop, 70 bo'lsa 35, 6 yarmi 3, 38 bo'lar ekan. Xo'p, mana bunday qilamiz. Ixtiyoriy mana bu nuqtaga qo'yamizdan 38 chap tarafga va o'ng tarafga o'lchab olamiz. Mana 1, 2, bu yoqdan suray. Qo'yib bo'ladi mana. 8 dan qo'ydim. Raqamlar o'zgarmaydi. Misol uchun 10 millimetringiz 1 santimetr o'shanday ularni yaxshi bilasiz. Mana 1, 2, 3. 3 santimetr, yarim 35, 36, 37, 38. 3 santimetr 8 millimetr bo'ldi. Bu tarafidan ham xuddi shunaqa o'lchab olasiz. 1, 2, 3, 5, 3, 5, 35, 36, 37, 38. Mana. Bundan ham bu yerdan xuddi shunaqa qilib belgilab oldingiz. Ko'rdingizmi? Ana endi lineykani men xuddi mana shunday tartibda qo'yib
Qiyshayib ketyapti. Shirinlikani ishlatamiz. Xuddi shu chiziqqa qo'yib, iloji boricha to'g'ri mana bu chizib olgan chizig'ingizga parallel holatda bo'lishi kerak. Shunga bu chiziqni va bu chiziqning orasidagi masofa 76. Bu ham mana boshda o'lchab olganimiz orasidagi masofa 76. Mana bu qismi ham 76. Yana qarab ham chiqishingiz kerak. Misol uchun mana bu tepadagi nuqta bilan bu yergacha necha bo'lishi kerak? 76 bo'lishi kerak. To'g'rimi? Bundan qo'yasiz. Qarang, mana ozginagina xato bo'lgan ekan. Shularga ham qarab chiqasiz. Chizimni xato chiqadi mana. Ko'ryapsizmi? 76. Bu tarafidan ham qo'yaylikchi. Bu tarafi ham 76. Mana qo'yib chizib chiqishimiz kerak endi. Mana qiyshaygan ekan. Baribir qarab chiqasiz. Misol uchun orasidagi masofalari xuddi bizga variantda berilgan o'lchamlarga mos kelishi kerak. Chizma xato hisoblanadi. Bu ketdi. Mana bu joyinda ozgina xato bo'ldi. Chizma davomida to'g'rilab ketsak ham bo'ladi. Xo'p, ana endi detalni bo'y holati. Bu yog'i ham jami bo'yi 40 ekan. Nima qilasiz? 40 bo'lsa, mana bu nuqtadan qo'yasiz. Nuqtadan qo'yganingizdan keyin teng yarmi pastga, teng yarmi tepaga bo'ladi. Ya'ni 2 ga bo'lib olasiz 40 dan. Mana 1 2 cm pastga, 1 2 cm yuqoriga mana. Pastdan ham 1 2 tepaga, 1 2 pastga mana. Chizib olasiz. Mana bu joydan mana 20 o'lchab olgan joyimizni belgilab olasiz mana. Detal umumiy to'rtburchak holatida deydi, to'g'rimi? Mana. Detal umumiy to'rtburchak holatida. Mana. Xo'p. Keyin mana bu detalda ichida joylashgan kichkina aylanani bajarishimiz kerak. Uning markazigacha bo'lgan masofa necha? 20, to'g'rimi? Ya'ni detalning
ko'rinmayapti. Mana detalning tugagan qismidan, ya'ni mana detalning tugagan qismidan mana bu aylanamiz markazigacha bo'lgan masofa 20. Nima qilasiz? 20 bo'lsa 2 sm o'lchab olasiz. Xo'p, mana 1 2. Ko'rdingizmi? Mana bu nuqta belgilandi. Buni mana bu chiziqni o'chirib tashlasalar ham bo'ladi, kerak emas bu. Xo'p. Kichkina aylanamiz bor, to'g'rimi? Mana bu yerda joylashgan mana bu. Bungacha bo'lgan masofani ham hozir o'lchab olishimiz kerak. Necha deyilgan? 26. 2 sm u 6 mm. Qo'yamiz. 1 2 5 va 1 mm qo'shamiz 6. Mana bu kichkina aylanamizgacha bo'lgan masofa o'lchab qo'yildi. Xo'p, xohlasizlar mana katta aylanani ham birdan bajarib qo'yinglar. Qaranglar. Sizlarga ko'p aytganman-ku, shartli belgi aylana diametri 22. Uni har doim nima qilinadi? Teng yarim o'lchami olinadi. Bu 11 hisoblanadi. Xo'p, lineykadan o'lchab olsangiz ham bo'ladi mana. Ignasini qo'yib, mana 1 sm 1 mm ga qo'yasiz. Jami 11 bo'ladi. 11 mm kattalikda aylanani qarab bajarib qo'yasiz. Ignasini sal qattiqroq bosib, qalamni sal yumshoqroq bosib. Ya'ni igna yaxshi qadalib qog'ozga botadigan bo'lsa, aylanani chizish qiyin emas unchalik. Tushunarlimi? Mana. Xo'p. Ana endi mana bu qismini ham birdan bajarib ketaylik. Mana bu detalni. Mana bu yerga qarang. Radius necha berilgan? 5 berilgan. Keyin mana bu detalni mana bu yumaloq bo'lib, detalga tutashib ketgan. Xo'p, bitta narsani esdan chiqarmanglar. Agar mana bu shartli belgi yonida qanday o'lcham keladigan taqdirda ham mana shuni o'zi o'lcham asosida chiziladi. Tushunarlimi? Xo'p. Bizga radius 5 berilgan. Mana bu detalning tugagan qismidan 5 o'lchab olamiz. Tushunarlimi?